Assalomu alaykum, Qirol Brend obunachilari. Bugun sizlarga князевский obraz bilan qarshizingizdamiz. Ko'rib turganingizdek, дубленка larimiz kelgan, zo'r variantda bo'ladi. 5-10 xil assortimentdagi kelgan, велика размер ham bor. Videoni diqqat bilan ko'ring. Keyin князь lar kiyadigan, shundan норка telpaklarimiz, ya'ni papaklarimiz, шапка larimiz ham kelgan. Ko'rib turganingizdek, shunday klassik obrazda kiyinaman desangizlar, shunga tushadigan shunday chalur, замшевый, qora сапог imiz ham kelgan. Ko'rib turganingizdek, Absent brendidan испанский gabardin chavurlarimiz ham kelgan. Videoni diqqat bilan ko'ring, men sizlarga baholarni ham aytib o'taman. Hozirda дубленка larimizni ko'rib turganingizdek, har xil assortimentlari bor. 48 размер dan 58 размер gadan, ya'ni 75 kilo odamdan boshlab to 110, 120 kilo odamga to'g'ri keladigan дубленка larimiz kelgan. Yaqalari короткий variantdagisi bo'ladi, xo'shroy qilib ishlangan, замшевый materialda bo'ladi, темный синий цвет i. Eldi кнопка lari beklanadi, замок lari shunday ochiladigan variantda, do'stlar. Ko'rib turibsiz, 48 dan 58 gadan размер lari bor. Baholarına keladigan bo'lsak, baholarni aytib o'taman, do'stlar. Keyin коричневый цвет i, yoqasi kostyum yoqaning ochilib turadigan, xo'shroy bo'lib turadi. Темный коричневый цвет i ko'rib turganingizdek, 48 размер dan boshlab 58 размер gadan bor. Bahosi 830 ming so'm. Kiyib turganim точно shuni qora varianti bo'ladi, do'stlar. Ko'rib turganingizdek, dahshat qilib kiyinaman desangizlar, hozirda Qirol brendda норка lardan ham 40 xil assortimentlarimiz bor. Chavurlardan ham turlarimiz ko'p. Полусапог larimiz, натуральный замш larimiz ham turlari dim ko'p. Hozirda Qirol brendda, ya'ni sovuq tushish munosabati bilan hamma qishki kiyimlarimizni arzon bahoda originallarini xarid qilsangizlar bo'ladi. Endilikda ko'rib turganingizdek, хаки цвет i, zo'r yarashib turadigan дубленка material, замш bo'ladi. 1 2 3 düymalari ko'rinib turadi. Ko'rib turganingizdek, yaqalari ham xo'shroy bo'lib turadi. Baholarına keladigan bo'lsak, 830 ming so'mdan 50 48 размер dan boshlab 58 размер gadan размер larni xarid qilsangizlar bo'ladi. Keyin темный коричневый цвет i, замок i beklanib turadigan, ham кнопка li, ham замок li variantdagisi. Yoqalari ham shunday kichkina короткий variantda ishlangan xilisi. Hozirda siz 52 размер ni ko'rib turibsiz. Narxi 830 ming so'mdan kelib bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Qora цвет i. Men kiyib turgan obrazim zo'r qilib yaxshi yarashib turadi. Князевский obrazda. Narxi 830 ming so'm. Темный коричневый цвет i 830 ming so'm. Endi premium качество dagi великан размер dagilar. Bular 110 kilo odamdan boshlab 150 kilo odamdan to'g'ri keladigan размер lari bor. Ya'ni 60 размер dan boshlab 66 размер ga to'g'ri размер larimiz bor. Qora цвет i bilan коричневый цвет i bor. Narxina keladigan bo'lsak, 920 ming so'm. Butun yer sayyorasi bo'yicha eng arzon narxda Qirol brenddan xarid qilsangizlar bo'ladi. Hozirda shu videoni ko'rib turibsizlar, hammasida размер larimiz bor. Xohlasangiz akangizga, ya'ni otangizga подарка qiling, xohlasangiz o'zingiz kiying, xohlasangiz shunday obrazda kiyinaman desangiz ham hamma aksessuarlarimiz, сапог larimiz, galstuk, oq ko'ylak.